Assalomu alaykum. Londondan BBC O'zbek barnomasini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men Gulsevar Zamon. Dohada hukumat va Tolibon hayatlari ilk yuzma-yuz muzokaralarini boshlamoqda. Muzokaralar qanday fazoda kechmoqda? Ishlaftimiz ko'p yaxshi. Tolibgacha tavakkalimiz Xudoga, talashimizni qilamiz. Afg'oniston uchun bu katta bir fursat Afg'oniston millatida. Bu yilgi tabiiy ofatlar va yog'ingarchiliklarning bog'dorchilikka salbiy ta'sirlari. Bog'bonning kosasi oqaradimi? Ana bir aqli shira uribdi. Ko'p bola marizdi bu. Dohadan kelayotgan xabarlarga ko'ra, ayni daqiqalarda Afg'oniston hukumati va Tolibon hayatlari ilk bor rasmiy yuzma-yuz muzokaralarni boshlamoqda. O'tgan 4 kun davomida ikki tomon tamos guruhlari uchrashgan va muloqotlar usuli, muzokaralar kun tartibini kelishib olishgan. BBC hukumat tamos guruhidan Matimbekni suhbatga tortgan va mubohasalar tafsilotini so'ragan. Tamos guruhi ikki tomondan o'ltirishdi, o'ltirdik. Men u guruhda bor edim. Majlisimiz ko'p yaxshi edi, yaxshi o'tirishimiz bor edi. Toliblarda guruhi bilan shu ba'zi usul va qavoidiki bir muzokaraga zaruri va lozim bilinadi. Qayerga muzokara ilgaroq ketilsa, buni bir-birimizdan bahs qildik, natijaga avvaliga yetishdik. U qayerga bir-birimizni e'tirof qilsak, jalsani qayerga ilgaroq ketsak, qiyinchilik kelsa, qiyinchilik bilan qayerga barhod qilsak, bu masala ediki, ruhiya musbat edi, ruhiya yaxshi edi, hozirgacha yaxshi bir fazo, samimiyat, do'stlik bilan o'tdi. Ko'rik, bugun ham hozir bozam jalsamiz bor Ojindan ustida. Yana mamlakatda 20 yil Tolibon urush bor ekan. Undan ilgari ham urush, yana 40 yil urushdi. Bir farhang urush mana shemiz. Bunga biroz usullar kerak, sharoit va ta'zilamalar kerak. Biz ba'zi qavoidlarda ikki taraf bo'yicha muzokaradan ilgari tafohim qilsak, mana u qavoidni ilgari ketamiz. Chunki muzokara muvaffaq bo'lsa, bilasiz, ustida ishlayapmiz. Pishraftimiz ko'p yaxshi. Hozirgacha tavakkalimiz Xudoga, talashimizni qilamiz. Afg'oniston uchun bu katta bir fursat Afg'oniston millatida. 20 yilda urushimiz bor ekan. Buni qavatida bir nizom ham tuzalibdi. Tabiiyki, bu nizomda qiyinchiliklar ham bor ekan. Qozoq millatlarimiz, millat bundan xush emas. Shu bir fursat bilan isloh bo'linsa, hammadan muhim bizda qayerdan bir sulh o'rtada kelsa, Afg'onistonda hamma millatlari kabi jo'g'rafiyada yashaydi, bu mamlakatni o'zini uyi bilsa va o'zini egasi bilsa va bunga bilsa kattalik qilinadi. Va shu ijtimoiy qarordodimizga bor, buni qayerga ham qayta boshdan quvonroq tuzasak va millat bilan davlat arasida va millat mardimni huquqi, huquq sharvandisi quvonroq bo'lsa. Oddiy mardum Doha muzokaralaridan qanchalar umidvor? Biz ushbu savolni qator afg'onistonliklarga berdik. Uch haq to'r haqdiki xotirlagan xudovand beribdi. O'sha haqlarni bersa biz hech norozi emasmiz. Haqqi ozodlik bergan, haqqi kor, haqqi ta'sir. Shu narsalarni bizaga bersa biz tarafdor o'sha tolib. Va vaqtiki ola aytadiki biz ba'dan keldi biz bu hisoblarni undan gapiramiz. Unga hech bovarimiz yo'q. Bu shot taqlon bo'lsa, shot hech imkonim yo'q. Haqdiki bular olam ulusvolliklarga qarang, toliblar bor, toliblar bor. O'sha maktaboyki xotinlarniki bor, bog'lalgan, ijoza bergani yo'q. Xotinlar ta'sil qilmaydi, xotinlar yurmaydi, chiqsa shallohkonlik qiladi, bir telefonga yo bir gapirsa mushkul topiladi. Bular toliblar istaydiki, Afg'onistonga o'z qonunlarini, o'z imoratlarini o'ldirtirsin. Chunki Afg'onistonga ular istaki buki ayollar bilan erkaklar birlikda akademik sohaga bular dars o'qimasa deydilar. Vaqti toliblar xossa bilki prosay sulhga kelsa, xossa biz xonimlar bilki haq huquqimiz poymol bo'lmasa, misli zamonaviy go'zallikdagi xonimlar shaloq urilg'ichada va xossa biz bilki dars voqealsa hamisha darvoza makotib va donishgoh bir uy biz hamisha boz bo'lsa. Talabalar xonamiga xonimiz hukumat qilsa va sobiqdan biz xabarimiz bo'lib turdi degan ma'lum bir o'zbek afg'onistonga
hukmron qilib marindi ustiga zulm qilib bir ato bir kishini 20 daqiqa namoz o'qitdi. Biz tajribamiz bor. Buning qaramimizki biz to'g'ri Afg'onistonga kelsa hukmat qilsa. Aziz tomoshabinlar, Doha muzokaralarini BBC O'zbek bilan birga kuzating. Muzokaralar borasidagi fikr va mulohazalaringizni BBC O'zbekning Facebook'dagi sahifasiga yo'llashingiz mumkin. Barnomalarimizni to'liq shaklda YouTube'dagi kanalimiz orqali ham tomosha qila olasiz. Siz Londondan BBC barnomasini tomosha qilmoqdasiz, kunning boshqa xabarlari. Balxda barx narxlari ortganiga qarshi norozilik chiqishi bo'lib o'tgan. Namoyishchilar barx Brishno shirkati binosi qarshisida to'planishgan va barx bahosi poytaxt Kobuldagiga qaraganda anchayin qimmat ekanidan shikoyat qilishgan. Shuningdek, ular davlatdan narxlarni butun mamlakat bo'ylab bir xil qilishni talab qilishgan. Aks holda shirkat eshiklarini yopib qo'yishlarini aytib ogohlantirishgan. Bill Gatesga ko'ra, Amerika koronavirusga qarshi kurashni jadallashtiradi. Gates janoblarining aytishicha, garchand Amerika virusga qarshi kurashda xatolarga yo'l qo'ygan bo'lsa ham, kelasi yil boshlarida samarali vaksin yaratilishi mumkin. Ayni paytda u pandemiya oxiriga yetishi uchun boy va rivojlanayotgan davlatlar vaksinga birdek imkonli bo'lishlari kerakligini ta'kidlagan. Jamhur rais Trump Iron general Qosim Sulaymoniy uchun qasos o'laroq go'yo Amerikaga hujum qilishni rejalayotgani haqidagi matbuotdagi chiqishlarni tilga olgan. U yo'llagan tweetda bu kabi hujum minglab marta kattaroq javobiy amal bilan qarshilanishi aytiladi. Iron tashqi ishlar vazirligi bu kabi ayblovlarni rad etgan. Chin mulozimlariga ko'ra, mamlakat koronavirus keltirib chiqargan jiddiy iqtisodiy mushkulotlardan o'nglanishni boshlagan. Ishlab chiqarish o'tgan yil avgust oyiga nisbatan 5.5%dan ko'proqqa ko'tarilgan. Savdo hajmi ham 0.5%ga o'sgan va bu pandemiyadan beri ilk o'sishdir. Bugun o'quvda Isroilning Birlashgan Arab Amirliklari va Bahrayn bilan munosabatlarni yaxshilayotganiga oid kelishuv imzolanadi. Bu ish jamhur rais Donald Trump aralashuvi bilan amalga oshgan. Ammo ushbu o'zgarishlar Isroil rahbari uchun ichki bir inqiroz paytiga to'g'ri kelgan. Baytul Muqaddasdan Tom Bateman guzorishi. Dubayda Isroil uyqu kiyim reklami suratga olinmoqda. Bu shu vaqtgacha Isroil bilan rasmiy aloqalarni boykot qilgan Birlashgan Arab Amirligida imkonsiz edi. Bu tarixiy lahzalar va men Isroil brendi uchun suratga tushayotgan ilk Isroil modeli ekanligimdan juda xursandman. Tez orada Isroil pasporti bilan kela olishimizga umid qilaman. Ammo bu isroilliklarning xavotirlanishiga boshqa sababi bor. Netanyahuga qarshi namoyishlar bir haftadan beri uning Baytul Muqaddasdagi uyiga kelib iste'fosini so'rashmoqda. Bosh vazirlingiz haqida nima deya olasiz? Kim u? Uning kimligini bilmaymiz. Chunki mamlakatni hech kim boshqarmayapti. Ular boshqa narsalar bilan bandga o'xshayapti. Dubay bilan tinchlikka erishganimiz yaxshi. Biz arablar bilan totuvlikda yashashni istaymiz. Ammo biz o'zimizning arablar orasida ham tinchlik istaymiz. Isroil iqtisodiy va sog'liq tizimida chuqur inqirozda. Bosh vazir bunday tasvirlarni mamlakat tashqarisiga olib chiqmaslikni xohlashi mumkin. Ixtilof va bo'linish bu yerda uning boshqaruviga nisbatan g'azab bor. Bu katta o'zgarish Isroil uchun diplomatik muvaffaqiyat bo'lsa, Amirlik va Bahrayn uchun Isroil bilan savdo va xavfsizlik aloqalarini o'rnatishga fursatdir. Janob Netanyahu buni tarixiy voqealik dedi. Uni o'tgan asrda Amerika vositachiligida Isroilning Arab qo'shnilari bilan erishgan tinchlik kelishuvlariga tenglashtirdi. Fors Kurfasi davlatlarining Isroil bilan kelishuvga erishgani falastinliklar uchun xiyonat bilan teng. Ular bu kelishuv ishg'olni tugatish va davlatchilik qurish orzusida arablarning yillab davom etgan birdamligini buzadi deb o'ylaydi. Amirlik va Bahraynliklar tez orada Husayn kabi Al-Aqsoda namoz o'qidimi? Amirliklar musulmon xalq. Dunyodagi barcha musulmonning Al-Aqsoga kelib namoz o'qishga haqqi bor.
ularning hukumatlari mas'uliyatdan qochib, Al-Aqsoni ozod etish maqsadidan bosh tortishdi. Jamhur rais Tramp Washingtonda kelishuvni imzolash marosimini o'zining mintaqadagi siyosiy yutuq o'laroq olqishlaydi. Janob Netanyahu qog'ozga qalamni yuritarkan, Isroildagi muammolar ham merosida o'z aksini topadi. Joriy yil Afg'oniston shimolida yuz bergan yog'ingarchiliklar va tabiiy ofatlar bog'dorchilikka salbiy ta'sir qo'ygan. Bundan esa tirikchiligi bog'dorlikdan bo'lgan oilalar iqtisodi zarar ko'rgan. Bog'dorlar bor hosilni ham ichki va tashqi bozorga olib chiqish yo'lida qator muammolar mavjudligidan nolishadi. Shafibek o'g'li Foryob viloyatidagi bog'dorlar vaziyatini o'rgangan. Bu yil hosil kutilganidek bo'lmadi. Shirintagobda, ko'plab tokzorlarda uzumlar qovjirab qoldi. Bog'dorlar joriy yilgi ketma-ket yog'ingarchiliklar va tabiiy ofatlar bog' hosiliga katta zarar yetkazganini aytishadi. Taqriban bu mantiqaga, bu sohaga 5 jurib zaminga bog' ekkanmiz. Lega ilgari kellaga bilohira bog'dorlik ko'p yaxshi edi, hosilot bog'dorlik xil yaxshi edi. Ammo bu yil nisbatan sol guzashtaga qaraganda ketdi. Avorizi tabiati albatta ofat xudovand albatta va izdiyod boron shu narsalar kelib bog'lar ketdi kam pesh nimarsa qilgan avoriz qilgandi. Hosiloti kamroqdi. Boz ham shunga shukr qilamiz. Chunki xudovandi berish ekan. Mana shunda yuzim ana bir aqli shira uribdi. Xo'p. Ko'p bola marizli bo. Ana davlatimizga xohish qiladi, buni davosini bizlarga keltira olan o'y bizga bersa, bu shubasiga maysa bizni boramiz. Bir bu ulusvorlik emas, ularning Davlatobod, Xo'jasabzpo'sh va boshqa hududlarda ham vaziyat shunday. Shu bois bozorda uzum narxi ham o'tgan yilga qaraganda ko'tarilgan. Bu yil uzum narxi bo'lgani yo'qdir, kamdir. Qimmatam bor ko'p bexi olamiz, masalan 380-300 lir olamiz ki bizni yerga sotadigan foydasi yo'qdir. Mardum bexaricha emas, bexi kam ketiradi. Mana shunday gaplar bor. Daromadlari faqatgina bog'dorlik va g'alladan bo'lgan dehqonlar mahsulotlarini bozor ko'targaniga sotishga majburlar. Chunki mevalarini uzoq muddatgacha saqlab sotish uchun sovutgichlari yo'q. Ular bu masalada davlatdan yordam istashadi. Bizga davlatimizdan istaymizki, o'sha bog'dorlik irtibotiga bizlarga sardxona va kishmishxona tuzatib bersa, chunki bizadi o'zimiz qishgacha to'xtamaydi, ya'ni zimistongacha uzumimiz to'xtamaydi. Chunki sardxona bo'lmasa, kishmishxona bo'lmasa, bizlar yaxshi tariqaga uzumimizni mayiz qilib ola olmaymiz va sardxona bo'lmasa, yaxshi tariqaga bizadi uzumimiz to zimistongacha to'xtamaydi. Ayrimlar uzumlarini quritib mayiz qilib sotadilar. Hozir mayiz narxi ham tushib ketgan. Ammo boshqa qator viloyatlarda uzum hosili Foryobdan farqli, yaxshi bo'lgani aytiladi. Imsol nisbatan sol bo'lishda bu yil uzumning hosiloti 140 metrik tonga yetdi. Ammo buning hosiloti o'tgan yili qarab 120 ming metrik ton edi. Bu raqam o'tgan yilga qaraganda 10%dan ko'proq ortganini ko'rsatadi. Hozirgi kunda Parvon viloyatidan Kobulga keltirilgan uzum o'tgan yilgi narxda sotilmoqda. Ammo xaridorlarga ko'ra, mazasi Foryob uzumlariga yetmaydi. O'tgan yillar davlat tashkilotlari imkon qadar bog'dorlarni dastaklash va ichki bozorni rag'batlantirish uchun qator viloyatlarda sovutgich markazlar tashkil qilgan. Ammo bog'dorlar va dehqonlar o'z mahsulotlariga tashqi bozor istaydilar. Shu umid bilan ko'plarning so'nggi yillarda bog' rog'larini kengaytirishga qiziqishlari ortgan. Harakatga barakat deyishadi ular. Shafibek o'g'li, BBC Kobul. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Omon bo'ling.